Siyosiy partiyalar. Zamonaviy demokratiyadagi eng muhim institut, lekin afsuski, hali ko'pchilik siyosiy partiyalar qanday tuzilganligi va nima vazifalarni bajarishini bilmaydi. Demak, siyosiy partiya bu odatda saylovlarda ishtirok etish orqali davlat hokimiyatini qo'lga kiritish va amalga oshirishga intiluvchi, o'xshash siyosiy g'oyalarga ega bo'lgan insonlar ittifoqidir. Siyosiy partiyada umumiy g'oyalar bo'ladi. A'zolarda o'xshash siyosiy, ijtimoiy, har xil mavzularga nisbatan bir xil dunyoqarash va institutsional tashkilot. Tuzilmada boshqaruv bo'ladi. O'zini nizomi, rasmiy logotipi va faol a'zolikka asoslangan barqaror ittifoq bo'ladi. Hamda hokimiyatga intilish xususiyati. Har bitta siyosiy partiya iloji boricha hokimiyatga, qarorlarni qabul qilishga ko'proq ta'sir qilishga urinadi. Institutsional funksiyalar. Manfaatlarni ifodalash. Ya'ni o'zini elektoratini, manfaatlarini turli ijtimoiy savollarda ifodalaydi. Saylovlarda qatnashish. Har bitta siyosiy partiya davlat ro'yxatidan o'tgandan keyin saylovlarda qatnashadi va ma'lum bir foiz odamni ovozini olgandan keyin parlamentda ham o'zini elektoratini, manfaatlarini ifodalashi mumkin. Hamda hukumatni tuzish. Agar g'olib bo'lsa yoki aytaylik parlamentar respublikalarda ovozlarni qo'shish orqali fraksiya tuzsa, hukumatni tuzish huquqi ham bor. Siyosatni ishlab chiqish. Endi bu odatda saylovlardan oldin bo'ladi. Chunki elektoratni ko'proq jalb qilish maqsadida o'zi yuritadigan siyosatni reklama qiladi desak ham bo'ladi. Hamda nazoratni amalga oshirish. Muxolifat partiyalar davlatni boshqarib turgan partiyalarni ko'proq kamchiliklarni topishga harakat qiladi keyingi saylovlarda yutish uchun. Hokimiyat mexanikasi. Elektoral jarayon. Saylovoldi mandatlar va keng aholi qo'llab-quvvatlovi uchun ochiq va qonuniy raqobat jarayoni. Mandatlarni taqsimlash. Saylov natijasida parlamentda g'olib partiya yoki koalitsiyaning shakllanishi. Boshqaruv va muxoliflik. Hukumat dasturini amalga oshirish va davlat ustidan jamoat nazoratini o'rnatish. Ishtirokchilarning qiyosiy tahlili. Bu yerda ko'proq siyosiy partiya bilan lobbilarni farqi aytiladi. Demak, siyosiy partiyaning asosiy maqsadi siyosiy hokimiyatni qo'lga kiritish va davlatni bevosita boshqarish. Metodologiya, ya'ni qanday qilib buni amalga oshirishi, saylovlarda rasmiy va ochiq raqobatlashish va o'zining nomzodlarini ko'rsatish. Konstitutsiyaviy rol. Saylov g'olibligidan so'ng hukumatni shakllantirish huquqiga ega. Lobbida bo'lsa, siyosiy qarorlar davlat qonunchiligiga ma'lum doirada ta'sir o'tkazish. Odatda saylovlarda bevosita ishtirok etmaydi, norasmiy lobbiychilik qiladi, ya'ni qo'llab-quvvatlaydi, iqtisodiy savollarga, masalalarga ko'proq yondashadi. Hamda hukumat tarkibini va vazirlar mahkamasini to'g'ridan-to'g'ri tuza olmaydi. Norasmiy bo'lgani uchun, ko'proq o'zining manfaatlarini ifoda etgani uchun yopiq tarzda hukumatni tuza olmaydi. Partiya tizimlari tipologiyasi. Har xil davlatlarda partiya tizimlari har xil bo'ladi. Bir partiyali tizim, ikki partiyali tizim yoki ko'p partiyali tizim. Bir partiyali tizim. Misol uchun Xitoyda faqat bitta partiya qonuniy yoki amalda mutlaq hukmronlik qiladi. Afzalligi yuqori barqarorlik va tezkor qarorlar. Zaifligi raqobat yo'qligi va avtoritarizm xavfi. Ikki partiyali tizim. Ikki yirik siyosiy kuch davlat boshqaruvi uchun o'zaro kurashadi. Afzalligi barqaror hukumat, aniq saylov tanlovi, zaifligi ko'pchilik partiyalar deyarli vakillikka ega bo'lmaydi. AQShda shunday tizim hamda ko'p partiyali tizim. Bir nechta partiyalar raqobatlashib koalitsiyalar tuzishga majbur bo'ladi. Afzalligi keng va adolatli ijtimoiy vakillik tizimi. Zaifligi doimiy muzokaralar va hukumat beqarorligi xavfi. Partiyalarning g'oyaviy landshafti. Har bitta partiyani o'zini ideologiyasi bo'ladi. G'oyaviy
Misol uchun mana liberalizm, konservatizm, sotsializm, libertarianizm yoki yashillar. Bularni har bittasini bittadan yana prezentatsiya qilishga urinaman. Hozir vaqt ancha cho'zilib ketgani uchun qisqa pasada o'zini ta'riflari bor. Tizimli zaifliklar va muammolar. Siyosatshunoslar tomonidan partiyaviylik borasida ta'kidlangan asosiy xavflar. Manfaatlar almashinuvi. Siyosiy partiyalar ba'zan umumjamoat manfaatlaridan ko'ra o'z partiyaviy va guruh manfaatlarini ustun qo'yadilar. Ijtimoiy qutblashish. Radikal g'oyaviy ziddiyatlar jamiyatni ikkiga bo'lib yuborishi va murosasizlik muhitini vujudga keltirishi mumkin. Bu ko'proq o'ta o'ng yoki o'ta so'l partiyalar tomonidan bo'ladi. Buni ham keyinchalik prezentatsiyalarda muhokama qilishga urinaman. Nomutanosib lobbiychilik. Yirik moliya donorlari va nufuzli guruhlar qaror qabul qilish jarayonida oddiy saylovchilardan ko'ra ko'proq ta'sirga ega bo'lib qoladi. Bu reklama orqali, moliyaviy qo'llab-quvvatlash orqali katta ta'sir kuchiga ega bo'lib qoladi lobbi guruhlar. Elektoral ustuvorlik illyuziyasi. Davlat rivoji va uzoq muddatli strategik maqsadlardan ko'ra navbatdagi saylovdagi qisqa muddatli g'alaba uchun ustun qo'yiladi. Ko'p partiyaviy tizimlarda shu muammo bor. Keyingi saylovlarda davlatni uzoq muddatli rivojlantirishdan ko'ra ba'zida ko'p hollarda desa ham bo'ladi. Keyingi saylovlarda ko'proq ovoz yig'ish agar manfaatlar to'qnashib qolsa, saylovlar ustun qo'yiladi. Partiyaviylik paradoksi. Partiyaviylik tuzumi bir vaqtda o'zida foyda ham keltiradi, qaysidir masalalarda va zaif vektorlari ham bor. Misol uchun, turli xil ijtimoiy manfaatlarni guruhlaydi va tizimlashtiradi. Zaifligi sun'iy ravishda ijtimoiy va siyosiy ziddiyatni keltirib chiqaradi. Misol uchun, o'zini partiyasiga ko'proq e'tibor tortish maqsadida bo'lishi ham mumkin. Barqaror va mas'uliyatli hukumat shakllanishini kafolatlaydi. Yirik kapital va xususiy moliyaviy homiylarga qaram bo'lib qolish xavfi bor, lekin davlat ustidan nazorat va hisobdorlik mexanizmini yaratadi. Tor doiradagi partiya maqsadlarini davlat manfaatlaridan yuqori qo'yishi mumkin. Qancha kamchiliklarga qaramasdan, demokratik tuzumlarda hozir partiyaviylikdan ko'ra yaxshiroq tuzum topilmaganligi uchun demokratik tuzumlarda shu mexanizmdan foydalanadi.